Ona yerdan. Yaxshimisiz? Qo'rqitib yubording-ku, bodring kalla. Maqol aytaman, davom ettirasiz. Mayli. O'ychi o'ylaguncha Tavakkalchi matiz olib, kira qilib soqani qiladi. Oltin olma, Matiz ol. Onani ko'ngli bolada, Bolani ko'ngli matizda. Erkak kishiga Matiz yarashadi. Erni er qiladigan ham Matiz. Kirani qilasan, soqani qilasan, uyga borasan. Всё. Yetti o'lchab, O'lchab po'lchab o'tirmaysan. Matizli bu joyga sig'ib ketadi. Парковка problema emas Matizga. 100 marta eshitgandan Bir marta haydab ko'rgan yaxshi. To'g'ri, matizchilar, videoni срочный matizchilarga yuboramiz. Voy, братишка, bodring kalla, qalaysan? Va keling, aka. Bitta tarvuz berib yubor bizga, короче. Bo'ldi, tamom. Qanaqa tarvuz? Qovun olamiz biza. Tushunmadim. Jirillama, man erkakman man. O, san menga lululu qilmagin u. Har doim tanlovni man qilganmanmi? Bundan keyin ham man qilaman. Sani ham man tanlaganman. Voy, мужик. Bir desam bir, ikki desam ikki. 1,5, 2,5 emas. Mani yetganim yetgan, deganim degan, demoqchi bo'lganim ham degan. O qovun qovun deysan, o'zing ham qovunga o'xshaysan. Bugun tarvuz yeymiz, tushundingmi? Tarvuz. Bo'ldimi, adasi? Maza qildingizmi? Rahmat, xotin. Maza qildim lekin. Ukam. Bitta qovuningdan ber. Qo'lingni yuv deymi? Bor, yaxshilab yuvib kel. Agarda oying shifokor bo'lsa, Bo'ldi. Qani, qo'lingni ochchi. Shoshmay tur. Hozir холодильник dan чеснок, piyoz, зелень olib keling. Immuniteting baland bo'ladi. San yeb turur, yoqimli ishtaha. Ha, voy, bolangizni ichi ketib qoldimi? Axlati qanaqa? Rangi, hidi? Yevur ovqatingni, yoqimli ishtaha. Kasalladi. Rahmat. Necha marta qusdi? Yevur, yevur, yoqimli ishtaha. Rahmat. Bo'ldi, men aytgan dorini berib, ertalab vaqtli axlat bilan siydik topshiringlar. Oyi, o'rtoqlarim futbolga chaqiryapti. Любой bitta formani olib berib yuboring. Qarachi, man bo'ladimi? Shu formani kiyib futbol o'ynayman ha hozir. Yaxshi ham перчатка bilan Nina so'ramabman. Ha, mana kopda ishirsang Nina, darvozada tursang перчатка ham tayyorlab qo'ydim. Obbo, nimaga ochilmayapti bu endi? Mashina qulflanib qoldimi? Hozir o'zim ochib beraman-da. Ana, o'g'lim, ehtiyot bo'lgin endi. Hop. Rahmat. Ha, telefon o'ynayvermagin, ko'r bo'lib qolasan-u. Ha, anu Menga qara, o'zi qachon uylanasan? Qara, men ham kelinimga, nevaralarimga mana bunaqa onlayn magazinlardan narsa заказ qilishni orzu qilardim. Qo'shni mahalladagi Sevinchni bo'lmaydi dedingiz-u. Uchrashuvga chiqqanimda e'tibor berdim, uni bo'qog'i bor. Sinfdoshim Ruxshonachi? E, u ham bo'lmaydi. Uni rangini qara, oppoq, gemoglobini past. Ha, unda uylanmay yuraveraman. Menga qara, tibbiyotda kech uylanish ham kasallik keltirib chiqarishini bilasanmi?